Tomning dollarga nisbatan qadri yanada oshdi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan joriy yilning 27-aprel kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 25.03 so'mga tushib, 11221 so'mni tashkil qilmoqda. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,122,187 so'mga teng bo'lmoqda. So'm yevroga nisbatan mustahkamlanishda davom etib, 1 yevro 76.24 so'mga arzonladi va 11992 so'm etib belgilandi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1,199,281 so'mga teng bo'ladi. Rubl kursi ham biroz pasaydi. Xususan 1 rubl 0.39 so'mga arzonlab, 151.11 so'mni tashkil etdi. Unga ko'ra 1000 rossiya rubli 151.110 so'mga teng bo'lmoqda. O'ylaymizki, valyuta kurslari bundan-da yaxshilanib boradi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Biz siz uchun foydali va kerakli ma'lumotlarni yetkazib boramiz.